Esse é o momento de não sentar no motel. Bugungi mavzuyimiz oqsillar mavzusi. Biza 4 ta organik birikmani sanagan edik. Bular lipidlar, uglevodlar, nuklein kislotalar va oqsillar. Bugungi mavzuyimiz oqsillar bilan bog'liq. Dastlab tushunib olaylik. Oqsillar biopolimer hisoblanadi. Ya'ni maydalasak, o'ziga o'xshaganga maydalanadi. Yog' unaqa emas, to'g'rimi? Yog'ni parchalaganimizda glitserin bilan yog' kislotasiga parchalanib ketadi. O'shaning uchun biz uni biopolimer sifatida sanamasdik. Biz polimer sifatida sanardik. Endi oqsil o'ziga o'xshagan, ya'ni aminokislotaga parchalanganligi uchun ham biz uni biopolimerlarga qo'shamiz. Bu biopolimer. Endi demak, oqsillarning kimyoviy tarkibi bular uglerod, vodorod, kislorod, azot va oltinchi guruhdan iborat ekan. Nechta element bo'lyapti? 5 ta bo'lyapti. Ya'ni uglerod, vodorod, kislorod, azot va oltinchi guruh. Endi vazifalarini keyin batafsil tushuntiramiz. Dastlab bitta tushunib olishdan kerak bo'lgan narsa, aminokislotalar o'rtasida qanaqa bog' bo'lardi? Peptid bog' bo'lardi, to'g'rimi? Ya'ni e'tibor bersanglar, mana buni o'zi bitta aminokislota, mana buni o'zi bitta aminokislota, mana buni o'zi yana bitta aminokislota, to'g'rimi? Ular o'rtasida qanaqa bog' bo'lyapti? Peptid bog' bo'lyapti. Ya'ni bitta aminokislotani karboksil guruhi bilan narigi guruhning amino gruppasi o'zaro nima qilar ekan? Peptid bog' hosil qilar ekan. Savol tushib qolsa, bitta aminokislotani karboksil guruhi bilan bitta narigi aminokislotani amino gruppasi o'zaro birikib nima hosil qilar ekan? Peptid bog' hosil qilar ekan. Endi mana bu aminokislota birikishidan oldingi massasi 138 dalton bo'ladi. Mana bunisi ham 138 dalton bo'ladi, to'g'rimi? Lekin buni karboksil guruhi bilan buni amino gruppasi o'zaro birikib peptid bog' hosil qilganda bitta suv chiqib ketadi. Tushunarli? Va shuning uchun massasi nechaga teng bo'lib qoladi? 120 daltonga teng bo'ladi. Lekin sizlardan so'rasa, aminokislotalar massasi qancha desa, aminokislotalarning massasi 120 dalton. Agar bitta aminokislota bo'lsa, 138 dalton bo'ladi. Tushunarli? Endi yana bitta narsa. Peptid bog' har doim aminokislotadan bitta nima bo'lardi? Kam bo'lardi, to'g'rimi? Lekin bitta joyi bor, bitta tegadigan joyi bor. Misol uchun, ikkita peptid bog', ikkita aminokislota birikishidan qanday peptid bog' hosil bo'ladi desa, dipeptid bog' deysizlar. Tushundinglarmi? Chunki ikkita aminokislota birikishidan qanaqa peptid bog' hosil bo'ladi desa, dipeptid bog'. Agar 3 ta birikishidan qanaqa hosil bo'lsa, tripeptid bog'. 4 ta aminokislota birikishidan qanaqa hosil bo'ladi desa, tetrapeptid bog'. Agar 5 ta aminokislota birikishidan qanday aminokislota hosil bo'ladi desa, pentapeptid bog'. Tushundinglarmi? Lekin peptid bog' rostdan ham aminokislotalar sonidan bitta nima bo'ladi? Son bo'yicha kam bo'ladi. Tushunarli? Shu esingizda qoldimi? Chunki nimaga desa, chunki mana bitta aminokislota, bitta bog', bitta aminokislota, bitta bog', bitta aminokislota, bitta bog' bo'lsa, 3 ta aminokislota, 2 ta nima bo'lyapti? Bog' bo'lib qolyapti. O'shaning uchun peptid bog' har doim bitta kam. Qanaqa peptid bog' desa, o'shanda aytasizlar. Dipeptid, tripeptid, misol uchun pentapeptid ketaveradi ekansiz. Tushundinglarmi? Shu joyga tushundinglarmi? Bitta aminokislota bilan ikkinchi aminokislota o'rtasida qanaqa bog' bo'lar ekan? Peptid bog' bo'ladi. Faqat qanday birikar ekan? Amino gruppasi bilan karboksil gruppasi o'zaro nima qilar ekan? Qo'shilar ekan. Tushundinglar-a? Mabodo kerak bo'lib qolsa. Endi
undan keyingi narsa. Misol uchun, demak, mana bu yerni ayting. Mana bu yer nima ekan? Aminokislotalardan tashkil topgan bo'lar ekan. Vazifalari demak, vazifalarni pastdan yoritib ketamiz, tushunib ketasizlar. Misol uchun mana qurilish vazifasi. Qurilish vazifasiga ikkita oqsil kiradi. Bular keratin bilan kollagen. Bular bizni demak, teri mavzusini o'tganimda derma qavatda juda ko'p miqdorda kollagen bor, to'g'rimi? O'sha kollagen o'zaro to'r hosil qilgani uchun ham derma ikkiga bo'linadi. So'rg'uchsimon qavat va to'rsimon qavat. O'sha to'rsimon qavat deyilishining sababi nima ko'p edikda? Kollagen ko'p edi. Demak, kollagen demak teri va terimizda soch va tirnoqlar hosil qilishda ishtirok etadi eng ko'p joy. Demak, bundan kelib chiqadiki, sochimiz va tirnoqlarimiz ham oqsildan nima qilgan ekan? Tashkil topgan ekan. Tushunarli? Demak, soch bu, sochun kollagen, keratin bilan kollagen, demak, soch bilan nima hosil qilar ekan? Tirnoq hosil qilar ekan. Tushunarli? Esingizda qoldimi? Keyingisi fermentativ xususiyat. Mana bu ikkalasi qaranglar. O'zi mana tanadagi har qanday ferment va gormonlar bular oqsil tabiatli deyiladi. Oqsil tabiatli. Oqsil tabiatli degani oqsil strukturasiga o'xshaydi. Strukturasi jihatdan oqsilga o'xshaydi. Fermentativ xususiyat degani o'zi ferment degani bu katalizator. Ya'ni reaksiyani tezlashtirib beradi, ammo o'zi reaksiyaga kirishmaydi. Demak, reaksiyani tezlashtirib bizni tanamizda qanday fermentativ xususiyat bo'ladi desa, misol uchun bizni tanamizda ovqat hazm qilish sistemamizda fermentlar bor. Bular ovqatni parchalab beradi, lekin o'zi parchalanib ketmaydi. Tushunarli? Xuddi haligi o'xshatib chiqib bergandim, haligi choy ichiga oqqan solib qoshiq bilan aralashtirasan, bu yerda erish bo'lyapti, to'g'rimi? Biz katalizator vazifasini nima bajaradi? Qoshiq bajaradi, lekin qoshiqni o'zi parchalanib ketadimi? Yo'q, qoshiqni o'zi reaksiyaga qo'shilmaydi. U faqat jarayonni tezlashtirib beradi. Demak, fermentativ xususiyati, misol uchun amilaza, pepsin, tripsin, bular demak, mana shu fermentlar tanada ovqatni nima qiladi? Parchalashga yordam beradi. Даже so'lagimiz tarkibida ham amilaza bor, to'g'rimi? O'sha amilaza nima qilib berardi? Uglevodlarni parchalab beradi. Parchalash vazifasini bajaradi. Transport xususiyati. Mana shu joyda ko'pchilik umurtqali va umurtqasizlarda yordam kerak bo'ladi sizlarga. Misol uchun, transport vazifasiga ham vazifalar ko'p, misol uchun albuminlar bor, yog' tashiydigan. Lekin bizga eng keraklisini yozib qo'ya qoldim, gemoglobin. Gemoglobin demak kislorod tashiydi, to'g'rimi? Kislorod tashish vazifasini bajaradi. Umurtqalilarda. Esinglarda bo'lsa, hasharotlar qoni kislorod tashishda nima qilmaydi dedi? Ishtirok etmaydi. Lekin gematsiyaning oqsili bor. Gematsiya bitta kichkina qilib yozib qo'ydim. Gematsiyaning oqsili bu kislorod tashiydi. Faqat kimda? Umurtqasizlarda. Demak, gemoglobin umurtqasizlarda bo'lmaydi. O'rniga nima bor? Gematsiyaning bor. Tushunarli? Ko'rasizlar mana, qurilish vazifasini bajarar ekan, fermentativ vazifa bajaryaptimi? Transport vazifasini bajaryaptimi? Endi himoya funksiyasi. Himoya funksiyasiga misol uchun antitanalar kiradi. Antitanalar bu biz tanamizga kirgan yod narsalarga nisbatan immunitet hosil qilgan jismlar. Immunitet keyingi safar shunaqa infeksiya kelsa tanib olish uchun ishlatadi. Tushuntira oldim? Demak, antitanalar ham nimadan tashkil topgan ekan? Oqsillardan tashkil topgan ekan. Endi energetiklik funksiyasi. Buni menimcha tushuntirib o'tirish hojati yo'q. 1 gram oqsil kilojoulda 17 butun da virgul yaxshi ko'rmay qolibdi. 1 gram oqsil parchalanganda 17,6 kilojoul energiya hosil qiladi yoki 4,1 kaloriya energiya ajratadi. Kilokaloriyada bo'lsa 4,1, kilojoulda bo'lsa 17,6 ishlayverasizlar. Bo'ldi. Harakat. Bu yerda bitta narsa qo'shib ketgan bo'lardi, mana qaranglar. Harakat. Misol uchun bizning tanamizda aktin va miozin oqsillari, demak, harakatlanish vazifasiga yordam berar ekan. Miozin bu mushakda bo'ladi. Aktin nima tarkibida bo'ladi?
Aktin tanishmi juda ham? Ha? Sitosklet tarkibida bo'ladi. Ha, demak, mikronaychi va mikrofibrillalardan tashkil topadi, to'g'rimi? Sitosklet. O'shaning tarkibiga nima kirardi? Aha. Aha, tubulin ham. Demak, nimadan tashkil topgan ekan? Oqsillardan tashkil topgan ekan. Tushunarli? Demak, sitosklet tarkibi ham nimadan tashkil topgan degani bu? Oqsillardan tashkil topgan degani. Keyingi funksiya, gormonal funksiya. Bu gormonlar juda ham ko'p. Hamma gormonlar oqsil tabiatli, to'g'rimi? Demak, u xoh tiraksin bo'lsin, xoh insulin bo'lsin, xoh misol uchun paratgormon bo'lsin, farqi yo'q. Hammasi demak qanaqa tabiatli? Oqsil tabiatli. Oqsillarga eng boy mahsulotlar. Demak, oqsil o'z ikkinchi nomi protein, hech qanaqa zarari yo'q. Buni bemalol qabul qilish kerak. Ko'ryapsizlar, qancha vazifa bajaradi, to'g'rimi? Demak, tanamizga tinimsiz ravishda oqsil kerak. Oqsillarga eng boy mahsulotlar albatta go'sht, baliq, tuxum, sut va sut mahsulotlari. Men shunaqa yomon ko'raman sut mahsulotlarini. Bitta qatiq ichmasam. Loviya, no'xat, mosh va soya. Dukkakli o'simliklar o'zida katta miqdorda nima saqlaydi? Oqsil saqlaydi. Hozir almashinadigan va almashinmaydiganini ham o'rgataman. Ro'zga sig'may qolib, to'g'ri tushunasizlar. Demak, aminokislotalar umumiy hisobda 4 xil ko'rinishda tuzilma hosil qilar ekan. Bular birlamchi tuzilish, ikkilamchi tuzilish, uchlamchi tuzilish va to'rtlamchi tuzilish. Dastlab shuni tushunishinglarni xohlardim. Aminokislotalar oqsil hosil qilayotgan paytda faqatgina peptid emas, balki vodorod, gidrofob va disulfid, hatto ion bog'lomlarini ham hosil qilishi mumkin. Xuddi shunga qarab turib biz ularni birlamchi, ikkilamchi, uchlamchi va to'rtlamchi guruhlarga bo'lamiz. Misol uchun mana birlamchi guruh. Bunga misol uchun insulin kiradi. Insulin demak 51 ta aminokislotadan tashkil topgan va aminokislota peptid bog', aminokislota peptid bog', aminokislota peptid bog', aminokislota peptid bog'. Ya'ni mana shunday ketma-ketlikda keladi. Mana shunday ketma-ketlikda kelsa va faqatgina peptid bog'i bilan ulangan bo'lsa, bunday oqsilni biz birlamchi oqsil deymiz. Ya'ni faqatgina peptid bog'lardan tashkil topgani uchun. Endi ikkilamchisi bor. Xo'sh. Demak mana ikkilamchi tuzilishda e'tibor beramiz. Ikkilamchi tuzilishda ikkita misol uchun aminokislotani beta qatlamlarini o'zaro o'rtasidan vodorod bog'lari bilan bog'langan bo'ladi. Demak, bu yerda ham vodorod bog'i, ham peptid bog'i ishtirok etganligi uchun bu ikkilamchi struktura deyiladi. Demak, mana bunda faqat peptid bog'i qatnashdi, mana bunda esa peptid bog'i bilan birgalikda vodorod bog'lari ham qatnashyapti. Endi keyingisi, uchlamchi tuzilish esa bu bitta polipeptid zanjirni fazoviy tuzilishi, degan nima desa bo'ladi? Globulin ko'rinishda deyiladi. Misol uchun mana e'tibor beramiz. Mana bu sistein. Misol uchun sistein aminokislotasida ikkita oltin gugurt o'rtasida ko'prik hosil qiladi. Demak, ikkita oltin gugurt ko'prik hosil qilyapti, misol sisteinda. Mana shu narsa disulfid bog'i deyiladi. Demak, bu disulfid bog'i. Keyingisida misol uchun xuddi shuni qaytalanishi takrorlanadi to'rtlamchi tuzilishda. Endi demak, bu bog'da e'tibor berayotgan bo'lsak, mana misol uchun bu yerda vodorod bog'i ham bor, ion bog'i ham bor, gidrofob bog'i ham bor va disulfid bog'i ham bor. Bunda esa to'rtlamchi tuzilishda esa xuddi shuni faqat qaytalangan, ya'ni ko'proq uchlamchi tuzilishda qaytalangani to'rtlamchi tuzilish tashkil etyapti. Misol uchun mana vodorod bog'i va vodorod bog'lari bor, ion bog'lari bor, gidrofob bog'lari bor va disulfid bog'lari ham bor. Demak, bunda hammasi bor. Demak, uchlamchini ko'plab qaytarilgan, to'rtlamchini tashkil etyapti deb tushunib olsanglar ham bo'ladi, osonroq bo'lishi uchun.
Demak, birlamchida faqat peptidni o'zi, ikkilamchida vodorod bilan peptid, uchlamchida уже disulfid bog'i, vodorod bog'i, ion bog'i, gidrofob ta'sirlar hammasi bor. Endi bunda esa shuni qaytalangan. Gidrofob ta'siri ekan, o'zi gidrofob bog'da bormi? Gidrofob ta'siri bo'ladi. Endi aminokislotalar bundan tashqari almashinadigan va almashinmaydigan bo'ladi. Ya'ni almashinadigan aminokislotalarga birin-ketin yozganmiz, e'tibor beringlar. Oldiga A harfi yozilgan bo'lsa, atsiklik, ya'ni halqasiz aminokislotalar. Agar S harfi yozilgan bo'lsa, siklik, ya'ni halqali aminokislotalar hisoblanadi. E'tibor bersanglar, almashinadiganida ham 3 ta siklik bor, almashinmaydiganda ham 3 ta siklik bor. Almashinadiganida ham 7 ta atsiklik bor, almashinmaydiganda ham 7 ta atsiklik bor. Bu nima degani? Misol uchun glitsin, alanin, serin, sistein, sistin, asparagin, glutamin bular atsiklik aminokislotalar va almashinadi. Almashsa bo'ladi buni. Biz buni boshqa organik birikmalardan, misol uchun uglevoddan, lipiddan olsak bo'ladi. Misol uchun sikliklardan tiradin, prolin va oksiprolinni ham xuddi shunday shaklda biz tashqaridan olsak bo'ladi. Almashinmaydiganlariga esa metianin, valin, leysin, izoleysin, trianin, lizin, arginin. Misol uchun bular almashinmaydigan, ya'ni tashqaridan olishimiz shart bo'lgan aminokislotalar. Bular har doim tashqaridan olinadi. Undan tashqari fenilalanin, triptofan va gistidin esa sikliklardan almashinmaydiganlar hisoblanadi. Bular hech qachon organizmning o'zidan hosil bo'lmaydi, buni biz tashqi muhitdan olishga majburmiz. Demak, bugungi mavzuyimiz shu. Bularni yodlab qo'yasizlar, hammasini yodlab qo'yishimiz kerak. Bularni tushuntirib ketishim kerak. Bitta narsasini chala joyimiz bor ekan. Birlamchi tuzilishga kiradi insulin, ikkilamchi tuzilishga kiradi. Bular kollagen va keratin. Ikkalasi ham tirnoq va soch hosil qilish va teri ostida to'rsimon qavat hosil qiladi. To'rsimon qavat degani, soch tushunib olishinglarni xohlardim. To'rsimon insonda qancha ko'p kollagen bo'lsa, uni terisi shuncha tarang turadi. Ya'ni yoshi o'tgan sari mana shu kollagenning miqdori kamayishi yuzga, teriga ajinlik olib keladi. Mana shu ajinlar kollagen kamayishi hisobiga bo'ladi. Demak, mana shu kollagen ham ikkilamchi oqsil hisoblanadi. Uchlamchi oqsilga esa mioglobin kiradi. Mioglobin oqsili bu mushaklarda kislorod tashiydi. Ya'ni mushak oqsil. Mushak oqsili demak mioglobin uchlamchi strukturaga ega. To'rtlamchi strukturaga esa bu kiradi gemoglobin. Gemoglobin bilasizlar, tarkibida temir bor. Ikkita tomoni yassilashgan hujayra hisoblanadi va kislorod tashishda ishtirok etadi. Mana shuni hammasini yodlab qo'yishlaring kerak.